Sizlarga hozir bitta mahallani ko'rsataman. Ko'rib turib qoyil qolasizlar, ko'chasini ko'rib. Bu yoqda kimlar yashasa? Yo'lini qaranglar. Mahallaga kirguncha polni kafe. Polni kafe yotqizilgan, qaranglar. Asfalt emas, polni kafe. Bu yoqda kimlar yashasa? Mana shu joy taniganlar bormi? Hozir qora akula bilan mana o'tib ketayotgandik. Bu mahallani bilaman, nomini ham bilaman, lekin aynan shu mahallani ko'rsatkim keldi. Nima deysizlar? Shu 0 dan 0 gacha baho beringlar qani? Maniki, men bu yoqda Sizam nimadir deb yozilgan ekan, Aziz Sulton deb yozilgan ekan, premium. Shu ustalarga kerakli bo'lgan narsalar amo qilingan ekan, sotilayotgan bu yoqda. Hozim aka ekanda. Mahallaga qaranglar, kirib kelganlaringizcha. Kafega qaranglar.